Tushunarli. Ye, oching, блядь, qo'y. Narsalarim yo'q. Qo'lingizga narsalaringiz yo'qmi? Ha, endi paydo bo'ldi. Qiziqaman-da. Sizlar uchun video chiqarsammi, sizlar videoni ko'rib kanalchalarimga obuna bo'lmasanglar. Nega? Shu plus oq tugmachani bosib qo'yish qiyinmi? Kanalga qancha obunachi ko'paysa, kuniga video bo'laveradi. Shuning uchun plus tugmachani bosib qo'ying. Xo'rlayman, aka. Ishoning, hozir xo'rlayman. E, bo'ldi. Ovqat jonlarni bekorga ketkazatmaylik. Bo'pti, bo'pti, tegmayman, bo'pti. Valla shaxsan qilaveraylik, men ham o'zingiz boshladingiz, o'zingizdan o'zingiz kulgili vaziyatlar qilaylik, aytmaslik kerak. Men obunachilaringiz o'ylasam, nima endi pastga qasib ketib, sen Sal kattaroq qilaylik, boshimiz kiyib qoladi. 2 metrlik odam, 2 metrlik, santimetrlik odam. Yomon omadli mana. Bo'ldi, oldiman. Menga bittasi tushdi. Menga 5 ta tushdi. Va berasiz. Bitta shita solamiz ikkovimiz. Bo'ldi, ketdik, chiqdik, chiqdik, to'xtang. Yetamiz shuncha. Yo'q, yetmaydi. Biz mana bu yerga zina ham qo'yib qo'yaylik. Hozir shu yerda tosh zonayu, toshdek zina qilaveramiz, okey? Men bitta zina qilish uchun buni ochib ham bitta teparoq. Ha, bitta tepa ochib chiqing, men quryotaman. Biz 2 kilometrlik odamlarmiz, ya. Mana kilometr, ana, o'qimasliging oliy darajasi 2 kilometrlik odam. Kilometr yo'lga qarang. Bitta yetmay qoldi. Siz bilan bitta yetmaysiz. Bular qildim. Qayerdan topib tug'dingizmi? Qarang, bu boshqa narsa. To'xtang, mana bu yerga ham bitta. Давай, давай. Bo'ldi. Bular siz men dummisiz, orqamdan yuraverib, quraveringda. Down. Qani endi qayerdan quramizmi? Voy, wow, shunchami? Короче, men toshlab qovurib qo'yaveraman. Yah, mana uni hammasini qovurib yurgansiz. O'zginasini solib qo'ying mana u yuzga. Yah, ko'mirim tugabdimi? Ko'miringiz tugab yo'qolib ketibdi o'zi. 20 ta bor. Ya, bo'ldi, bering menga. O'sha turibdi. Toshni qovurish kerak. Toshni qovurib turib keyin mana bunday yasaladi. Da, men qovurib qo'yaman toshni. 18 ta, 5 ta bir. 50 tasini qovurib qo'ydim. Kerak emas lekin necha pul Kech uxlamaymiz yoki kechga ham turaveramizmi? To'xtang, ko'ramiz. Yo'q, bismillah, mana shu uxlab, bilasizmi? Yo'q. Bo'ldi, men to'g'rilam. Tashqarisi ham to'g'rilash kerak, ichkarisi bilan tashqarisi boshqa. Ha, to'g'ri. Tashqarisi to'g'ri. Okey. Eshik ochiq qolib kerak, hozir assalomu alaykum deb. Oxirgi kim kirdi? Oxirgi kim kirdi? Siz kirdingiz. Qanday siz? Siz kirdingiz. Dummisiz. Dummisiz dedim. Siz kirdingiz. Siz kirdingiz. Dummisiz dedim. Orqamdan yurasiz dedim. O'sha payt orqamdan yurasiz. Siz kirdingiz. Ha, mayli. Qayerni to'g'rilayman? Chiqishim kerak. Tepa nima qilyapsiz? Mana bu bittasi qolib ketibdi, o'shani to'g'rilab aka. Polni taxtangiz yo'qmi? Taxta tayyorlayvering, polni qilib turaman. Yo, yo'q ekan. Ha, bor ekan taxta mana. Hozircha o'qlarni olib chiqaman. Qoching. Уже dahshat bo'lyapti, qo'y. Faqat o'tla xunuk ko'rsatyapti. Buni bezash kerak bo'lmasa. Shu bizaga modda bu aytgancha ko'rsataman mana bu yerda qaranglar. Mebel modlar bor bizada. Короче, bola obunachilar qaranglar. Biz bu yerni dahshat qilishimiz ham mumkin. Mana bu stollar qaranglar. Dahshat stollar qo'yilgan. Biz hali bu yerni chotki qilib bezatamiz mebellar bilan. Biz bu binoni qurib bo'lganimizdan keyin ham dahshat ishlar qilishimiz kerak hali biz. Archa qurish niyatimiz bor. Bezatchilar bor, firmalar bor. Okey. Bittalar tug'adi, sivilizatsiya qilamiz. Toshlar bo'pti. Xo'p, mana bu yerdan endi bunaqa qilsak, chotki. 16 ta tosh bor hozircha. Musorlarni sizga bersam bo'ladimi? Musor nima menga berasiz? Okey, men birinchi o'zim uyimdan keyin qilay. Nima siznikidan qilayman? Kel, o'tiring, o'tiring, kel. E, bilan. Kel, o'tiring. Nimaga? O'tiring. O'tirdim. Aytgan qiling. Qoling. Vah! Bro! Vah! Yo'q! Eh! Orqasang bo'lmay, qo'y, ko't qarab. Uraymi? Uraymi? Yo'q, ulaman-a. Men uryapman. Men sizni qo'l bilan urdim, qasam chiqarmayman, men ortiqcha gap aytishdim. Meni uyim menga hech nima qilinmagan. Yo'q hali. Okey. Buzamiz bu narsalarni. Mana, mana, mana. Mana bu o'tdan olib tashlash kerak. Siznikini olib tashlanganmi yo? Endi o'zim olyapman, hali olib tashlamagan ekan. Pechkangizga qarang, ana toshlar bo'ptimi? Yo'q, hammasi bo'lmagan. 9 ta bo'lgan hali. Ya, bo'lmasam. Ya, buzib chiqing ungacha o'tlarni. Yo'q, bershtaglarim o'tib. Qachon o'tkazib? O, bola bu yon bor ekan menda. Nima bu? Tepaga svitcha. Mana bu yerga. Paqs. Ya, bu sandiq tagida. Daraxt yo'q, bitta daraxt bering menga. Daraxt, taxta deng, daraxt deysiz. Hammasi tayyormi? Bo'ldi. O'zi meniki-ku. Menga kerak qolardi endi. Mayli, beramiz. Yarim keyin. Endi men olib borib chiqib olib. Bo'ldi, kerak emas, kerak emas hozir menga nima kerak? Pilsos, pilsos. O, tepalarga ham bor u hali. Yeh. O'sha daraxt tepasi bilan tozalayapman o'zimnikini. Tomga bittalab qo'yilgan. Tosh qo'yib qo'ying yana ozgina pechkaga. Mana buni boshqacha o'tkazaylik. Ana, mana bu yerga qo'ysak, chotga buni ustiga nimadir qo'yib qo'yishimiz kerak hali biza. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Buni ham joyini o'zgartiramiz, okey. Qurish qanaqa edi shuni? Nimani qurish? Buni o'rniga nima qo'yiladi? Bo'l, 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 bo'l. Yo'q, menga taxta kerak ekan. Boyag'iniki tepaga tutun chiqarib turarku. Mashalachi. Bularni o'zimizga shit yasab olamiz. Ye, men taxta bor ekan bu. Daraxt chopib kelishimiz kerak. Okey, mana siznikini ham qurib qo'yaman. Mana bu yerga ham ikkita qopda, uchta, ana bu yerga ham. Esa, mayli buni biz olaylik. Hamma joylar qoldi. Bu yerga ham bitta va nihoyat tugadi video uyim. Endi Video tugadimi? Yo'q, mana bu yerlar bor. Dahshat ko'p ishi bor. Qarang, qani ochiq qilib qo'ygan. Mana bu joylar hali men yig'ishtirib chiqishim kerak, o'tlarni olib chiqishim kerak, billahi hashar bo'lishi kerak. Давай, to'xta, men siznikiga hozircha yordam berib turaman, keyin siz menikiga yordam berasiz. Keling, chiqing oldima. Chiqing. Okay, let's go, let's go, let's go. Toshlardan Mana bu tepadagilarni olib tashlash kerak, mana tepadagi ko'ryapsizmi? Ha, tushundim. Okay. Qarang, qarang, mana buni qila olasizmi? Qanisiz siz? Mana, menga qarang. Mana bu yoqda-yu, ana uzoqroqda. Qarang. Eshitasiz. Ko'ryapsizmi? Ulayda. Mana bu yerga ham tosh. Iye, buni bilasizmi, men necha yil o'rganganman? Cheater, hacker, hacker, hacker. Cho'k o'rganganmiz. Chek. Chiril, e. Oh, bo'ldi ana. O'tlar yo'q, endi sizga yordam beraman. To'xta, hali yaxshi ishingiz qilib to'layotibdi. Yaxshi. Ana yerga qolmadi, tosh, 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 tosh. Ana, 24 ta. Mana. Чётки. Mana bu tosh, ana bu yerda ham yo'q, Nima deysiz? Siz anavlaringizni olib turaman. Nima Ha, deysiz? o'tlarimni. Turaman men, siz qilib turing deyman. Bo'ldimi? Boryapman. Okay. Derazalarni ham qo'yib turaman. Qo'ying, menda bironta ham yana yo'q. Deraza. Dizara? Dizara? Deraza dedimi? Dizara bo'libdi. Buzilmagan. Plus. Yex, so'kinmang, siz obunachilarga nimalar o'rgatyapsiz? Iflos degani bu kir degani, kir odam degani, tushunyapsizmi? Kir, ana yuvinmaydigan odam degani, iflos degani. O'zingiz ta'riflayapsiz-da. Yo, siz endi gapni bilmang, siz hozirgina bilmay o'tiribsiz. Ko'ryapsizlar, ustoz bo'lish kerak ekan, ha? Ustoz Ha. bo'lish kerak, zo'r o'qitib qo'yadi. Xohlagan bitta savolingizni ayting, bitta javob berayotgan odam men bo'laman. Серьёзно? Ha, o'ylab o'tirmasdan javob beraman. Voy, chiqib ketdim. Короче, ya, savol esimga Ko'ryapsizmi? Men mana shunaqa desam savollar esingizdan chiqib ketib qolardi. Qoyil. Zo'r savol esimga keldi. Вообще, u вообще qiyin, вообще qiyin. Давай bering. Ikkini qo'shib birga ko'paytirsa nechi bo'ladi? Iya, endi unaqa savollar bermangda, endi oddiy savollar. Yo, maktab bolasi ham bilayotgan savol u. Mushukda ichak chavog'i. Ichak chavog'i. Lekin to'g'ri topdingiz, a? Ya bilasiz. Mana bunaqa qanaqa qilsa bo'ladi shunaqadan? Mana bunaqa yangi reshotka. Bolalar, xo'p, ko'raylikchi. Yangi reshotka. Mana, yaxa bunga ham taxta kerak ekan. 12 ta. Nice. Bizga taxta kerak, oddiy taxtalardan. Bro, ketdik. Давай, taxta chopib kelaman. Kerak emas narsamni shu taxtadan tashlab qo'yamiz. Men ham shunaqa qilib dahshat qilib ketganda kerak emas narsalar. Lekin dahshat bo'ldi-yu, a? Taxtam bor, lekin eng qizig'i menda anavi yo'q ekan, топор yo'q ekan. To'xtang, shitingiz yo'qmi? Shitingiz yo'qmi? Yo'q. Hozir yasab beraman. Yasab bering. Tashlardim pastga. Islamiy qanday yaxshi bo'ladi. Kerak emas narsalarni solib qo'y. Ketdik, aka. Hozir. Ketdik. Yuring. Bordim, yuring. Qayerdan rad chopamiz? To'xtang, hali biza mana bu nima qolib ketgan? Va u o'rtada qolib ketganda o'shalarni to'g'irlash kerak. Lekin chiroyli bino ekan, e. Da, qursa chiroyli bo'lar ekan. Давай, oddiy daraxtlar chopamiz, a? Juda ko'p kerak hali bizga. Yo'q, bu yerda dala bor ekan, aka. Qanday dala? Qanday bu? Bu yoqqa keling, bu yoqqa keling, bu yoqqa keling, bu yoqqa keling. Qanisiz? Aytasiz, nima yo'q qo'rqib qolasiz? Haylar, qanaqa dala? Qani, qaysi? Mana, wow, yaxshi, wow. Nima deyiladi? Mana shu omad keltiruvchi gul bu. Shu ana bu yerda. To'rt beda bu, to'rt nima? Wow, tovuqlar bilan o'ldirmang. Keyinchalik biza bilan ko'paytiramiz. Yo. Omadingiz kelsin, mana buni bitta avvalingda demoqchi, qo'yib olib qo'ymish ekan. Mayli. Ha. Necha olib bo'lmaydi uni. E, qishloq, miskin. Bittalar qurtamiz, ketdik, ketdik, ketdik. Bu otam bor ekan. Yo'q, zo'r joydan paydo bo'libmiz-ba. Qarang buni, qishloq. U qo'ylar. Nima qilamiz qo'ylar kerak emas bizga. Golem kerak. Chirlatamiz, big'latamiz kerak, tug'diramiz golem. Yo'q bu yerda hech narsa. Siz uring, menga teginmaydi. 3 ta qavat qilib oling, bitta urib. Ye, Voy, uchta ya menda blok yo'q. Men o'zim urib qo'yaman. Blok yo'q. Qiynaydi. Yo, siz qochavering. Qiynaydi. O'shanaga bo'ldi, o'ldirdi. Kiringlar bo'ldi, goleminglar yo'q. Zombilar og'zinglarga chupa-chups tiqib ketadi. Qarang, mana bu yerlarda what the fuck? Ye, sandiq bor ekan, olma bor ekan ikkita. Eshikka beramiz. Yo'q, mana bu yerda qurib ketgan joylar, Naruto. Qani? Qarang, mana bu yerlarda qurib ketgan joylar. Ko'rmayapman-da sizni. Ana tepadaman men, o'sha uyni oldida aka, tepada mana. Oo, ha ko'rdim, uzoq emas, yaqinda emas, yo uzoqdan bilmayman. What the fuck? Qarang, qurib ketgan. Nima bo'lgan bu yerga? Biling, bu yerga kimdir o'sirganda menimcha. To'xta, to'xta. Ketay, mana bular olib ketaylik somonlarni. Kerak emas, somon tiqilib yotishdi menda bor-ku. Men nima qilmoqchiman? Sandiq topmoqchiman, bironta нормальный narsa chiqadigan. Demak, hamma yig'ilollar. Yo'qolingami? Po'q bormi? Ya, ko'rishmoqchi ekan, bilatmiz. O'lib ketadimi? Siz ko'rishga chiqqan. Ketdik. Bo'ldi, ketdik. Bir ikkita uylarni buzib ketsak bo'lmaydi, qop qora qo'y. Malla qo'y. Ketdik, bo'ldi. Qoldirib ketaylik. Jasad qoldirib ketaylik. Nima qilib? Bir ikkita uylarni buzib. Bu yerga hali biza kelamiz, unaqa qilmang. Ah, mayli. Taxtalarga birinchi bo'lib. Oddiy taxta, unaqa katta taxtalar emas. Yuring shular, birinchi kirib ko'raylik o'rmonga. Vau, o'rmonda ichi dahshat u, ha? Qora o'rmon, qora o'rmon, o'rmon qora. Dahshat o'rmonlar yo'q, ha? Yo'qolib qolmang. Ketdik ba'zi tomonga. Bitta creeper qolyapti. Yo'q, bular qop qorong'u, voy, bular bu yer ko'rsiz bitmisiz dahshat joylar. Ba'zi tomonga kelavering. Qorong'u bor-ku. Bitta shaxta bor ekan. Okey, menda 53 ta taxta bor. Tezroq kel, kech bo'lyapti. Menda 13 ta. Menda 13 ta boraman. To'xtang, bir oy bir ikkita buzay. Ha, bo'ldi, kerak emas. O'zingizga kerak bo'lsa buzing, bo'lmasa men o'zim keraklisini olib bo'ldim. 59 ta taxtam bor. Короче, endi biz uyimizga dekoratsiya qilamiz aka. Yana skelet. Bila, nima bular meni ko'rsatadi? Men nima qilsam ekan? Mana bunaqa narsa quramiz, ha. Ikkita bu yoqqa. Qursa bilan versak bilan. Da, ko'ring, odamlar yoniga ko'p modlar taraf qilish turadi. Sochda, what the fuck? Ijobiy bo'lmani bu yerga bir qilamiz, chunki masaga chiroyli qiladi. Okey, чётки. Nimadir kerak. Nimadir Mana. rostdan. Чётки. Endi yotoqxona qilamiz. Короче, mana bu yerda yotoqxonamiz bitamizda, mana bu yoqda qilamiz yotoqxonamizda. Ikkita yotoqxona. Mana чётки. Qanday qildingiz? Mana shotdan qanday qildingiz? Yo, qora shotdan qanday qildingiz? 9-etapga ko'ring. Mana. 9 anga turibdi, ko'ring. Hozir. Pastroqida. Ha, bo'ldi, ko'rdim, mana. Okey, tushundim. Mana bu yerga yo bunaqa emas. Yotoqxonam чётки roq qilishim kerak. Mana. Sizga sizlar kerak. Mana. Juda Nima qilyapsiz o'zi? Uxlayapman, bilmayman o'zim nima qilyapman. Sizga uxlayapman. Просто kattaroq uxlayapman, ikkitalik qilyapman. Nima qilyapsiz? Men hech nima qilmayman, men yotoqxonam qilyapman faqat. Yo, Nima qilyapman? Internet ishlamayapti. Yo, men qanday o'taman? Puxta tepada, puxta tepada. Buncha chiqib tushib ketdi. Kichkinagina taxtacha, чётки chiqyapti vallahi bizani yotoqxonamizda. Let's go. Ya, meniki ham, talik meniki bor. Wow, men tugatdim mana yotoqxonamni. Kreslolarni solib qo'yamiz. Menga qo'y uchun kerak bor. Ya, bo'ldi, kelavering. Qo'y uchun kerak menga, qo'y uchun. Menga yo'q, lekin qo'y nima? O'ldirishimiz kerak. O'shani uchun olishimiz kerak. Qancha Amerika nima deydi? Mana to'shama deydi, nima deydi o'shani? To'shama. Nimani? Men to'shab qo'yaman narsa. Amerika narsa to'shab qo'yaman, короче, qo'y uchun past. Ha, kelammi? Qani yotoqxona? Mana. Shu turaversin, нормально. Ha, shunday deydi. Yotoqxonangiz Keyin man berib, sizga deyman. Mayli. Mana bo'ldi, mana to'g'rilaymiz, yaxshi. Olamiz, chirlaymiz, chirlaymiz, chirlaymiz. Bo'ldi, endi нормально.